Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun, Xudo xolasa, 5 oktyabr, navbatdagi pritsepimizni Sirdaryo viloyatiga sotdik. Akamiz buni bundan bir haftalar oldin zakaz qilgan edilar. Mana, tayyor bo'ldi. Olib ketyaptilar. Aka, qanday, siz aytganday bo'ldimi? Ko'nglimdagidek bo'ldi, aka. Zo'r. Mashinamga под цвет. Zo'r chiqdi, aka. Kelib zakaz qilinglar, чётко qilib yasab beradi. Zo'r, barakasini bersin. Rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Bu pritsepimizga kelsak, bu 1,40 2,20 bo'ldi. Под цвет, mana, diskalarni ham даже под цвет qilib yubordik. Akaga mana topshirdik, фаркоп, zanjirlari, как положено. Hamma narsasi bilan tok montajlarni ham qilib akaga topshiryapmiz. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati, G'allaorol tumanidamiz. Sog' bo'lasizlar. Layklar ayamaymiz. Obuna bo'lishni unutmanglar. Nima chiqsa